Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Xudo xohlasa, mana bugun 27 mart 2025-yil. Xudo xohlasa, ish faoliyatimizni yakuniga yetkazdik yaqin. Ko'ringlar, mana, xudo xohlasa. Matchoy Bo'stoni. Hop. Navbahor to'yxonasi. Navbahor to'yxonasida mana lampochkalar teshilsa hozir. Ba'zi ozgina ishimiz qoldi, chalasi tamom. Ishchi sifatiga o'zinglar bitta baho berasizlar, xudo xohlasa, qilinayotgan ishlarga. Ko'ringlar, mana kosmoslarimizni kechqurun mana lampochkalarni qo'yib ketibdi, elektriklar ham. Ishchi sifati, качество siga o'zinglar bitta baho berasizlar, xudo xohlasa, mana ko'ringlar. Kombinatsiya qilingan, bu tomoni to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri tushgan, bu tomoniki diagonalga tushgan. Buyog'ini ham diagonal qilsa bo'lardi, lekin chiroyli chiqmadi. Chunki buni kombinatsiya qilib, bunaqasiga qilingan. Karnizlarning tagidagi oq nimalarga ham отдельно e'tibor berasizlar, tagidagi угонный lariga. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa, doimo. Biz sizlar uchun xizmatdamiz. Ishchi sifati, качество siga bitta baho berasizlar, xudo xohlasa. Ko'ringlar. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Hop. Usta Muhriddin kanalidan uzoqlashmanglar. Usta Muhriddin kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kanalimizga obuna bo'linglar. Videolarimiz yoqsa, bitta-bitta layk gumbulatib urib qo'yinglar, aziz tomoshabinlar. Mana ko'ringlar, ishchi sifati, качество si, dizayniga ham bitta e'tibor berasizlar. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biron bir xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Videoni поделиться qilinglar, tanish bilish yoru birodarlarga. Misol, kimgadir mana shunaqa sifatli xizmatlarimiz kerak bo'lishi mumkin. Shunga siz sababchi bo'lib qolishingiz mumkin mana. Doimo sog' salomat bo'linglar. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.